Hurmatli dostlar, hozir kunda 5000 dollar arzoniga olishlari mumkin. Sabab nimaga desalaring, chunki hozir kunda O'zbekistonga Xitoy mashinalari juda ham ko'p kirganligi sababli 2024 yil rastamoshka narxlarini ko'tardi. Lekin hozir kunda bu jack yuk mashinalari Hozir kunda yuk tashuvchi mikroavtobuslar narxlari stabil joyida. Ertaga 5000 dollar qimmatlab ketgandan keyin xurjidador nimaga xabar bermading degan gap so'zlar bo'lmasligi maqsadida bugungi kunda ushbu mikroavtobusni ko'rib chiqamiz va obzorini qilib beramiz. Hozir kunda assalomu alaykum Farhodbek, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Do'stlar, Farhodbek bu yigit Toshkent Motors'ning mana shu barcha ko'rib turgan mashin sotuv menejer bo'limida ishlaydi. Xo'p, Assalomu alaykum, hurmatli Xurushid Abzor va Toshkent Motors'ning kuzatuvchilari, obunachilari. Mana bugun 6 yanvar 2024 yil ishlarimizni boshlayapti, xudo xolasa. Xo'p, bugun qisqacha abzor bo'lib o'tadi, ya'ni 21 messiyali mikroavtobus Jack Sanri yangi partiyasi haqida. Xo'p, ma'lumotlarni berib o'tamiz. Motor ostida 2 turbina va 190 ot kuchiga ega qora bayirda kutyapti desak bo'ladi. Çünkü iki turbinada bilasiz juda ham motion state kuchli bo'ladi. Xo'p. Balonlari 16 R radiusi, ya'ni diskalli bo'ladi, ko'ryapsiz? Mana u 16 R diskalli. Buni almashtirib yurmaydi. Balonlarim do'stlar, miyaxki. Endi ozgina nima deydi? Xadov shasti bo'ladigan bo'lsa, buni oldin bir mijozdan so'ragandim, yumshoqlik qandaysin aka, narxiga yarasha vaqti zo'r ekan deb mannim bo'lib ketishgan. Eski videolarimizni ko'rgan bo'lsalar. Va darsda davom etamiz. Xo'p, aka, xursaga qarang, yangi partiyasi qo'shimcha jihozlar bilan keldi. Ya'ni ko'ryapsiz mana, video registrator kelgan. Mana tepasida. Xo'p, video registratorlar ham bor komplektda. Orqa ko'rinish kamerasi ham qo'shilgan. Orqani ham, oldini ham zaps qiladi. Xo'p. Endi ko'proq rasxod haqida ko'pchilik so'rashadi. Rasxod haqida ma'lumot berib o'tsak, rasxod aytadigan bo'lsak, yozilishida 14 ta yoziladi, lekin unga ya'ni yuk ortasi yoki odam tashiysiz, real faktik aytsak, 14 ta bilan 16 tani orasida rasxodi bor. Rasxodi bor. Endi ko'pchilik aytadi, misol yozilganicha bo'lmaydimi, 20 ta bo'lishi mumkin, 15 ta bo'lishi mumkin. O'shaning uchun faktik deyapman. 14 ta bilan 16 tani orasida. Ya'ni 80 bilan 90 aralashib quyuvsanglar bo'ladi. Bu benzinli variant. Bundan tashqari bunga 2 ta 80 tonli metan o'rnatsanglar ham bo'ladi. Propan o'rnatsanglar ham bo'ladi, muammosi yo'q. Atmosferli motor, nechilik? Turbo bu. Turbo motor. Turbo. Nechilik? Bu 2 turbo bilan. 2 turbolik motor do'stlar. Xo'p, motorni ochib ko'rsatamiz hozir. Lekin juda ham savlatli, bahaybat, mana. Xo'p. Mana xurushdagi motori. Ko'ryapsiz, mana turbo yozuv bu. Ya'ni Green Jet, Jack M3 ga ham, Jack M4, Jack Sanri ga ham mana shu Green Jet, ya'ni Toyota bilan kollaboratsiya qilib ishlagan motor bo'ladi. Ha, Toyota kompaniyasi bilan qo'shilgan. Mana ko'ryapsiz, shumlizatsiya qilingan hammasiga. Xo'p. Nima ovoz chiqmaydi. Tashqi ko'rinishi, nima deysizlar do'stlar? Tashqi ko'rinishi o'zining Jack emblemalari, katta faralar bilan, ko'rib tursizlar, 16 diskli yumshoq balonlar bilan. Agar bunga tonirovka urvasalaring, bemalol firma bo'ladimi, artistlar bo'ladimi, danniga qatnovchilar bo'ladimi, juda ham ajoyib mashina narxiga yarasha. Bu tipga qaysi mashinalar kiradi? Konkurensiyasi. Xo'p, endi buni tipiga oldingi konkurensiyalari borida gazellar borida bilasiz. Sprinter ham bor, Sprinterlar bor. Mer Sprinter bor, Vitolari bor katta. Ularga endi konkurent qilib chiqarilgan, nima deydi? Kak hamyon bo'lib narxdagi mashina. Endi sprinterlarning narxi ko'rasiz, bir Mercedes-ga 80 ming, 90 ming, 100 minggacha oshib ketadi. Ha. Lekin bu uni 3 barobar kamroq narxga. Hozirgi kunda narxi nech pul? Narxi 31 ming dollar. 31 ming dollar. Benzinli variant. Endi o'zingiz aytib o'tdingiz boshida narx haqida, rasmoshka haqida. Hozir bular asadkada turgani uchun 31 ming dollar. Bular tugagandan keyin yangi partiyasi kiradigan bo'lsa, kamida 5 ming dollar qimmatiga sotib olasizlar. O'shaning uchun shoshilib qolinglar, tezroq xarid qilishga ulguringlar. Va saloniga e'tibor bersak, ko'rib turibsizlar, podnoshkalari bor. Mana oldin buni ochib ko'rsatsak, mana. Ketdi. Bu mana kirib ketdi.
Ko'rinmay qoldi. Ha. Ha, do'stlar, podnoshka ochsalaring chiqadi. Chiqadi. Sunray. Nechta o'rindiqli? 20 plus 1, ya'ni 20 bittali bo'ladi. 20 bitta. Xo'p, xurushda aka, mana bo'yim 1.80 primer. Aha. 1.80 li odam tepa bemalol yuribdi. Enkayib o'tirmaydi, do'stlar. Mana juda ham qulayliklari bor. Endi sidinkalarga mana qarang. 1.80 li odam mana yotsangiz ham mana bemalol. Mana. Ha, yotibsiz. U Yaponiya tipasi ko'ryapsiz, xurush aka. Deflektor bor. Har bitta passajir tipasida kondisioner deflektorlari bor. Mana. Bu tomonda esa monitor zerk ketmaslaring. Buni bitta hozir yoqib qo'yib ketmaslaring uchun. Bo'l, mayli, qarang. Asosiy narsalarni ko'rsataylik. Xo'p, pardalari bor mana. Parda bor. Aha. Endi USB port bor. Qulaylik uchun bor. To'g'ri, har bitta zinada bormi? Bor mana. Bunda ham bor, har bitta bor. Bor ekan. Va kondisioner bor dedingiz? Bor mana. Ko'ryapsizmi? Har bitta mana samolyotga mingan bo'lsalaringiz, e'tibor bergan bo'lsangiz, har bir samolyotda yo'lovchilar, har bir poyezdda, samolyotda xuddi shunaqa narsalar kondisionerlari bor. Mana bunda ham shu narsalar bor. Xo'p. Materialli. Keng, yaxshi qulaygina o'tirasizlar. Va oldi ko'rinishiga o'tamiz qani oldi saloniga. Mana. Oldi salonlar ham do'stlar. Shofyorlar uchun qulaylik yaratib qo'yilgan. Audio sistemani bemalol qo'l orqali boshqarsalaring bo'ladi. Xo'p, xurushdagi qarang. Hozir zavod qilaylik, birinchi ko'rsatamiz. Ya'ni 6 bosqichli. 6 ta bosqich ekan bu. Bu. Mana videoregistrator yondi. Bu ko'rasizlar, mana orqa zadniy zaps qilyapti. Endi buni bosamiz. Bu zavod tushga keladimi, qo'yiladi? Zavod tushga keldi bu. O'zi yangi partiyani ko'rasiz mana. Oldini ham olyapti, orqani ham olyapti. Kachasini ham qarang. Mana, mana bosasiz, zaps qilaveradi. Bu bitta fleshka solib olasiz bunga, bo'ldi. Tindim ekan. Rasmga mana kengroq, mana videoga oladi, rasmga oladi, hamma narsa shu yerda. Mana. U. Endi monitor Android Jack M, Jack M turiga o'xshagan Android bo'ladi. YouTube bor, Play Market bor. Bu telefonni kattasi, ya'ni planshet. Hamma funksiya bor. Endi mana zadniy kamera ishlaydi. Zadniy kamera ham bor. Ko'rasiz, zadniy kamera ham. Ham bu yoqda, ham bu yoqda. U yozadi. Bular ekan. Rul. Ko'rasiz, mexki rul. Mana. Mana bu yoqda media kontrol, bu yoqda tablonda kontrol qiladi. И mana kalitlari ham ikkitadan. И bu yoqda mana ruchnoy. Ruchnoy. Va tablolari analogoy и sifrovoy ham, o'rtasida sifrovoy. Endi orqani chiroqlanmadi deb hisoblanadi. Mana bosdingiz, mana. Chiroqlar yondi. И mana bu yoqda kondisioner. U kondisioner. Mana. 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 Kondisioner do'stlar, mana e'tibor beringlar. Mana. Samolyotda ishlayapti. Kengina, sochim o'zimni qulay his qilyapman. Gap yo'q. Monitor ham yondimi? Monitor ham yondi mana. Musika, kino ko'rib ketsalaring bo'lar ekan. Endi bu mana o'ylashimcha gruppa yuradiganlarga juda ham zo'r ekan. Uzoq yo'llarga u. Bu kollektivlarga yoki liniyaga yoki turistik firmalar oladigan bo'lsa, maza qilib ishlatadi. Ha, yo'q, haqiqatdan yaxshi zo'r ekan. Endi bitta muammo qiynaydi. Biz dedi zapchaslari borasida deydigan bo'lsak, do'stlar, zapchasni ham ko'rsatamiz hozir. Zapchas do'kon mana Toshkent Motorsning ro'parasida zapchas do'kon joylashgan. Ushbu ko'rib turgan mikroavtobuslaringa xohlagan zapchaslaringni olib keladi. Orqa tomonini ham ko'rsatib o'taylik. Nalichida agar zapchas bunda uchramaydigan bo'ladigan bo'lsa, 10 kun yo 2 hafta davomida zapchaslarni yetkazib beradi. Qo'sh balon, resor, amortizator hammasi bor. Endi mana orqa tomonlari. Tepada mana zapning kamera. Kamerasi bor. U buni bittasi zapning kamera, bittasi mana videoregistrator bor-ku o'shanik. Xo'p, endi mana orqa tomonlari. Bu pechka. Bu pechkasi. Pechka. Oyoq taydan beradi. Mana qizib turibdi u. Bu orqa ko'rinishi, bular ham yotadi har bittasi. Do'stlar, juda ham uzun ekan. Tipi avtobus desal, shunday variantda bu.
Ana dostlar. Hop, endi ranglar keladigan bo'lsak, buni oqidan, qorasidan, serisi bor, i shampan svetidan bor. Mana tashqarisini ko'rsatamiz. Jatos ketayotgan tomonimizni. Mana oq rangi. Ya bu shampan bu. Ya bu shampanmi? Ha. Ana. İyi mana nariyoda serisi. Serisi ham bor. Oqidan, serisidan, mana bu shampanidan, i qorasidan bor. Ana. Mana dostlar. Nima desa o'zlaring baho beringlar. Ot kuchiga nechta ot kuchi? 190 ta ot kuchi bor. 190 ta ot kuchi bor, oldi tortadi. Endi Xurshid aka, yana bitta narsa, motor sepli bo'ladi. Sepli bo'ladi motorlari. Motor sepli varianti. Mana Toshkent Motors, bu esa mana zapchas do'koni Toshkent Motorsga qarashli. Va do'stim, assalomu alaykum. Toshkent Motors Jack M3 M4 larning zapchasini topsa bo'ladimi? Bo'ladi. Hozirgi bizda ham zapchaslar mavjud. Vaz dushli filtr, hamma xatovaga bo'ladigan narsadan bor, pastlarlar bor. Mana. Hamma moylarigacha M3 M4 lardan amper, orqa oldin filtr, masla filtr, zubchatlar, remontlar, hamma narsa bor hozircha. Hammasi zapchaslari bor do'stlar. Bemalol qo'rqmasdan kelib olaverasizlar. Narxlari ham chiroyli. Narxlarda qilib beriladi. Albatta, Xurshid aka promo kodi bilan kechiring. Даже bu yerda do'stlar sizlar uchun zarf qiladigan uskuna ham mavjud ekan. Hammaga omad do'stlar. Shu qaysi nomlarga telefon qilsin? 90-399-5577. Hammaga omad. Endi bu yoqqa o'taylik, zapchasini ko'rsatib o'tamiz. Zapchasini ko'rsatib o'tdim, zapchasi. İçide Sunray'de hem, M3'ü hem, M4'lerle hem, hamasının zapçası var. Bunun dışarı Toshkent Motors'a bilasizlar, gaz servisi hem var. Ofisimiz orqa tomonida, bemalol metan proponsorga qilsanglar, motor garantiyasidan chiqmaydi. O'sha bergan 1 yil zatni muz, korobka, i motor garantiyasi chiqmaydi. 24 ming probeg. Ana. Xo'p, yana qo'shimcha qilamiz. Endi to'lovlarga keladigan bo'lsak, eng asosiy, ya'ni pik nuqtasi odamlar to'lovni qanaqa qilamiz, kredit qilamizmi, peresenami deganlarga. Agar firma nomiga olib peresena qiladigan bo'lsangiz, ham pajalasa muammosi yo'q. Shotimizga to'lov tuzarsa, shartnoma bo'yicha kelib qaytib ketasiz. Yani bundan tashqari, kredit qilaman deganlarga biz shartnoma beramiz. Ya'ni Toshkent Motors tomonidan birlamchi bo'ladi. Bankka taqdim qilasizlar. O'zingizga qulay bo'lgan bankka borib kredit chiqarib bizga pul tushib olib ketsanglar bo'ladi. I yana bemalol nima boshlanish 30% to'lab olib ketsam bo'ladi. Endi u bank bilan kelishuv. Bank bilan kelishadi. Bankka bank qanchada 10% deb, 20% deb, 30% deb boshlanish to'lovi endi u mijoz bilan bank o'rtasidagi proses bo'ladi. Nima deysiz do'stlar? Mikroavtobusdagi yoqdimi? Yoq qolmasa bitta like bosib qo'yamiz. Zapchaslar muammo yo'q deyapti. Nalichida bor. Bor, tayyor. Tayyor bor. Tayyor. Faqat tezroq xarid qilinglar. Soni cheklangan, keyingi partiyasi qimmat keladigan bo'lsa, masalan, har bittasidan 4000 dollardan yoki 5000 dollardan zarar qiladigan bo'lsa, bilasizmi? Bitta Matiz puli chiqib ketadi degan. Ana do'stlar. Shu bois Toshkent Motorslarni kutamiz. Xurshid do'stlar bilan birga bo'ldi do'stlar. Albatta, mikroavtobus oladigan do'stlarimizga bemalol videomuz yetkazib qo'ysalar, tezroq kelib, Toshkent Motorsdan xarid qilsa 5000 6000 dollarni ekonom qilgan bo'ladi. Farhodbek, sizga rahmat. Yaxshi ishlarga omad. Obunachilarimizga bitta tavsiya, Xurshid Abzor doimiy videolarni kuzatib boringlar, qo'ng'iroqcha va like'ni bosib, kanalda silkasini yuborib qo'ysanglar, doimiy video obzorlar ko'rib turasizlar. Shunday do'stlar, zerikmaysizlar bizdan bular. Hammaga omad, sog' bo'linglar.